Assalomu alaykum, hurmatli, sevimli kitob tanlov ishtirokchilari hamda meni kuzatib turgan aziz yurtdoshlar. Men ushbu tanlov uchun O'tgan kunlar romanini tanladim. Chunki ushbu Abdulla Qodiriy qalamiga mansub O'tgan kunlar romani men sevib o'qiydigan kitoblar ichida eng sevimlisi hisoblanadi. Demak, men ushbu asar haqida intervyu berishni boshladim. O'tgan kunlar. O'zbek yozuvchisi Abdulla Qodiriy qalamiga mansub o'zbek adabiyotidagi birinchi roman. 1969-yil O'zbek film kinostudiyasida ushbu roman asosida O'tgan kunlar nomli film suratga olingan. Adib romanni yozishda arab yozuvchisi Jurji Zaydon asarlaridan ilhomlangan. Roman 1920-yillar boshida yozilgan bo'lib, 1922-yil ilk bor Inqilob jurnalida chop etilgan va 1926-yilda alohida kitob holida chiqarilgan. Roman 19-asr voqealarini o'z ichiga olgan. Murakkab tarixiy hodisalar, romanning bosh qahramonlari Otabek va Kumushbibining fojiali sevgi qissasi atrofida ifodalangan. Voqealar rivoji mahalliy hukmdorlarning hokimiyat uchun qonli kurashlari muhitida kechadi. Boshqa yirik epik asarlardagi kabi, O'tgan kunlarda ham hikoya navislikning ko'p planliligi, ikkilamchi sujetlarning mavjudligi, ketma-ket avj oluvchi fojialar bilan mavjud. Ilg'or fikrlarni olg'a suruvchi Otabek obrazi romanning g'oyaviy va kompozitsion markazi hisoblanadi. U savdodagi eskirgan iqtisodiy munosabatlarga qarshi chiqib, oila va turmush muammolariga yangicha qarashga amal qiladi. Adabiyotshunoslar Abdulla Qodiriy o'z qahramoni nomidan o'zining shaxsiy o'y-fikrlarini so'zlagan deb bilishadi. Yozuvchi bir vaqtning o'zida o'zbek ayolining taqdirini ham kuzatib boradi. Ayrim an'analar, jumladan ko'p xotinlik Kumush va Zaynabning o'rtasida o'limga olib boruvchi xusumatga sabab bo'ladi. Yozuvchi go'zal Otabekka bo'lgan sevgisi bilan ayrim qiyinchiliklarni yengib o'tuvchi Kumush obrazini yaratadi. Biroq asar fojia bilan yakunlanadi. Kumush bibi kundoshi tomonidan zaharlab o'ldiriladi. Otabek esa vatanini himoya qilaman deb vafot etadi. Ushbu asar tarjima qilingan tillar, ya'ni bu asar juda ham ko'p tillarga tarjima qilingan bo'lib, birinchi bor 1931-yil Xolid Said hamda Abdulla Qamchinbek tomonidan Ozarbayjonchaga o'girilgan. 1958-yil Lidiya Bat va Vera Smirnova tomonidan Minushya Dni nomi bilan rus tiliga tarjima qilingan. 2019-yil Islom Karimov fondi buyurtmasiga binoan Days Gone By nomi bilan ingliz tiliga tarjima qilingan va Fransiyaning Novamond Editions nashriyotida chop etilgan. Tarjimon Carol Yermakova, muharrir Julie Yukadin. Bu tarjimaga Bobur Ismoilov illustratsiyalar ishlagan. Shuningdek, 2019-yil amerikalik tadqiqotchi va tarjimon Mark Edward Rees tomonidan Bygone Days nomi bilan ingliz tiliga tarjima qilingan. Mark Edward Rees ushbu kitob tarjimasiga 15 yil vaqt sarflagan va asar amerikaliklarga tushunarli bo'lishi uchun 400 dan ortiq izoh va sharhlar yozgan. Ushbu nashr nusxasi AQShning Kongress kutubxonasidan o'rin olgan. Ushbu filmni ekranlashtirish. Ushbu film shu kungacha O'zbekiston Respublikasida 2 marta ekranlashtirilgan bo'lib, birinchi bor 1969-yil O'tgan kunlar nomi bilan bosh ekranlarga chiqqan. Bunga rejissyor Yo'ldosh Azamov rejissyorlik qilgan, bosh rollarda esa O'lmas Alixo'jayev hamda Gulchehra Jamilova aktyor-aktrisalar mahorat bilan rol ijro etishgan. Ikkinchi bor 1997-yil O'tgan kunlar nomi bilan katta ekranlarni ko'rgan. Rejissyor bunga rejissyorlik Melis Afzalov rejissyorlik qilgan hamda bosh rollarda Behzod Muhammad Karimov hamda Shahrizoda aktrisa va aktyorlar bunda mahorat bilan rol ijro etishgan.